Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube ahli o'zim akalarim. Hurmatli do'stlar, sizlar bilan o'dolasa ertamangi sahargi do'stlar, svejiy videoda ko'rishib turibmiz yurtdoshlar. Sizlarga doim maqtaydigan joyimdan do'stlar, arzon bozordan, katta bozordan sahargi do'stlar svejiy videoda olib beryapman. Ya'ni do'stlarim, Andijon moshina bozoridan Spark moshina narxnovolari do'stlar, sizlarga Spark qatoridan videoda olib bermoqchiman. Hurmatli akalarim, qani ko'ramiz Andijondan sahargi video qilaman akalar, hali odamlar ko'plari moshinalarni ochib tayyorlagani yo'q do'stlar. Iloji boricha tayyorlarni ruxsat berganlarni do'stlar dehqonlardan so'yimga qilib beraman. Uka, videoga olmang, kerak emas, telefon nomer qo'yamiz desa ham sizlar uchun bir qator borib do'stlar, moshinani narxini, yilini do'stlar, narx-navosini bilib o'tib ketamiz do'stlar. Xo'p, qani do'stlar, ko'ramiz. Sizlarga doim aytaman, bozordan kirgan do'stlar o'ng qo'l bozorda eng quyi qismi do'stlar. Dehqonlar rasi to'planib qolgan joy do'stlar, mana shu eng pastki qatorda do'stlar hisoblanadi. Hozir mana shu yerdan dehqonlardan so'rab narxnomalarni bilib beraman. Nasiyaga cho'ntagida 1,5 ming, 2 ming, 2,5 ming, 3 ming puli bor do'stlar, yaxshi o'tirib olasizlar. Naqd puliga yoki do'stlar pul bozor uchun nasiya savdoga ham sizlarga variantlarni ko'rsatib berib ketaman. Qani akalarim, boshlab yubordik, Andijonda vaziyatni ko'ramiz. Narxnoma ko'tarilib qolgan bo'lsa, videoda oxirida aytib qo'yaman, akalar, narxnoma ko'tarilib qolib deb qo'yaman. Agar narxnoma tushib qolgan bo'lsa, do'stlar, videoda oxirida akalarim, narxnoma tushib qolib deb aytib qo'yaman. Qani ketdik do'stlar, sizlardan bitta narsani so'rab turibdi Muhammad Ali videoda boshida. Kichkinagina mehnatchamiz qadrlagan holatda kelib, bittadan like bosib qo'yish mutlaqo tekin. Sizlardan like bosib qo'yish ham do'stlarim, kanalga obuna qo'yish. 300 mingtaga qarab ketyapmiz do'stlar. Podpisatsiya bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Kundan kunga do'stlar, odamlar qo'shilish soni yana ham oshmoqda. Sizlarga rahmat demoqchiman, sababi sizlar borsizlar do'stlar, har kuni moshina bozoridaman, sizlar poddesha qilyapsizlar, obuna bo'lyapsizlar, like bosyapsizlar. Zo'r qilib obzorlarni olib beryapman. Qani ketdik do'stlar, ertamanda so'raymiz egalaridan. Voy, sotilmadimi bu aka? Ketdi uje ana do'stlar, sotilibdi ham shekilli. Egasi bormigan bu naft? Ustoz, labbay, sizga bir savolim bor edi. Beringiz. Yubor degani nima degani? Yubor degani Rossiya davlatidan turib Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston davlatlariga eng qulay narxlarda pul yuborish imkoniyatini beradi degani. Endi angladingizmi? Angladim ustoz, angladim. Anglagan bo'lsangiz juda ham yaxshi. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Yubor. Topganingiz barakasi bilan. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilo uchun vazn olmoqchi bo'lsangiz? Tanangizdagi ortiqcha gijja, parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi? Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metro orqali dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Avtomatni. Assalomu alaykum. Siz ham shet mashina? Xo'shsiz bilan YouTube'ga buni. Nechgan yili? Xo'p do'stlar, qani ketdik. Boshlanishga sizlarga avtomat korobkani olib beraman. Oppoq svetdan, yili yangi sanagan, 22-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskasi bormi yo'mi aka buni? Tozda mashina gap. Hamma yo'g'i bor, ha? Bitta bosib qo'yasizmi oldini? Do'stlar, avtomat korobka, buni abezi ham bor, konditsioneri ham bor do'stlar. Toshkent motor katta motordan hisoblanadi. Qayerda mashinasi bor aka bu? Shaharda mashinasi. Gap yo'q, do'stlar, Andijon shaharda mashinasi bo'lyapti. Mana Toshkent motor, temir metan gazlari ham bor ekan, abezi turmiz, konditsioner, xullas hamma yo'g'i bor. Akkumulyatorlari ham do'stlar, energy, rad moy o'zining akkumulyatori. Holati yaxshi holatda. O, probegimiz qancha ekan bunda? Qancha? 30 ming. Gaz qo'yilgan lekin. Akalar, 30 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan xolos. Gaz so'rovga qilib qo'yishgan lekin. Ko'rib ko'rasizlar, 30 ming yurgan. Signatchi qo'li, poligi bor, ledon ham qilinmagan ekan, avtomat korobka do'stlar. Ana. Andijon shahrida mashinasi bo'lyapti. Tayyorlovkalari ham bor ekan do'stlar, orqa tomonda gaz qo'yilgan, lekin probegi do'stlar oz, 30 ming yurgan ekan xolos. O'ziniki deyshapti, toza Spark mana sizlarga. 4-chi paysa full variantida. Mana temir metan gazlari hamda tagida zapaska balon kuluch, xullas hamma yo'g'i bor ekan. Javob ekan mashinaga yurishtirishlariga gap yo'q. Meni yurgan mashinangizmi bu? Yo'q. Xo'p, nechun deyapsiz aka bu narxini?
10 ming kamini qilib beryapsiz. Bozor qildim qimani sirimiz naqdiga. Bilishyapti. So'ragani qancha bo'ldi? 92 bilishyapti. Do'stlar, 10 ming qo'shibdi naqd pulga mashina bozorga. Bozor qilgan narxi 9200 dollar, 9250 dollar ham qilishdi akamiz. Hozircha sotmabdi. Narsiyaga pul olsalarga nima deb qo'yay aka? Variantmi, bankmi? Bankga bermaysizmi pul olsga? Faqat naqdiga berasizmi? Faqat naqd pulga. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 911 0780 deb raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay sadoz o'zbekiston stalnoy ishdan bor ekan navbatdagisi. Sizda ham chet mashina qo'shib ketaveramiz buni. Nechchi yil? 13. Qayerda mashinasi bu? Do'stlar, shaharda mashinasi navbatdagisi ham Andijon shaharda mashinasi 2013 stalnoy svetda 4 balonlari charm ko'k holati yaxshi holatda. Kelaskamiz bormi yo'q bo'yaki bunda? Bor. Qayerlarda bitta bosib qo'yasizmi oldin? Payisas nechchi 2 mi? 2-chi payisi, abestormiz, konditsioner, hamma yo'g'i bor. Metan gaz qo'yib qo'yishgan, akkumulyatorlarimiz ham jaz. Tushunarli. Nechchi foiz kelaskamiz bor dedingiz? Ismi ham chiqib ketib qolgan ekan, ha, bo'ldi tushdi joyiga. 10-15 foiz dedingizmi kelaskan? 30 foiz. Har xil joydami? Bitta orqa kirdinglar, oldi kirdinglar. Orqa kirdilo, orqa eshik, oldi kirdilo. Obshi 30 foiz kraskasi bor. Probegimiz qancha? 142 ming bosib o'tgan masofasi bor do'stlar. Qaytarib o'taman, Andijon shahrida mashinasi. Shumkalari yo'q. Salonlari va pastlarga diodlar qo'yib qo'yishdi, chiroyli qilib. Mexanika mashina. Chixollari hamma yo'g'i bor. Poliga ham bor, chixoli ham bor. Linoleum bilan mashinamiz pollari qoplangan. Tushunarli. Hadovoylari, motorlari yaxshimikan endaki buni? Yaxshi. Yaxshi. Rasodlarimiz yo'q, ha? Metan qo'yib qo'yishgan do'stlar 65 talik. Temir metan mendu? Temir metan ana do'stlar 65 talik. Taglarda endi pollarni ko'rib qo'rasa holatlari yaxshi. Zapaska balon nima kuluchlari yo'q buni. Uydami? Gapi do'stlar, uyda bor ekan zapaskasini ham olib berishdi xudo xolasa. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 5.5 ming kamini qilib beryapsiz. Qancha qildi qo'ldi qisgan surmas aka naqdiga bermaganingiz. Endi oldi chiqdi 500 ichik. Kam 5 mingdan kam qilishni bermadingiz. Nasiya savdosichi varianti banki. Banki berasiz. Nasiya savdosi yo'qmi? O'zaro kelishuvga variantga. Banki qancha pul borga chiqarib berasiz aka bank qilib buni? 2000 borga. 2 pul borga chiqaveradi. Do'stlar, bir o'rtacha 2000 dollar puli borga bank orqali nasiya savdo qilib berishyapti. Aka o'zingiz yordam berasizmi? Kim puli bor kelsa, telefonlashib nomiga olib o'tib berishga yordam berasiz. Gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 060. 35-43 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Telegram, WhatsAppingiz bor-a? Gap yo'q, joni sog' bo'lsin, aka charchamang. Stalnoy ishi qulayapti, egasi bu yerda buni. Rustamaga bezlaq qo'ymadim, aka ish qilib. Nechchi o'zi buni? 15. 2015 do'stlar. Rustam jon aka degan ekan, mana mashinasini ko'rsatyapmiz. Bu avtomatmi endi? Do'stlar, 2015 Koreyski motordan avtomat korobkasi, ya'ni yevro variant deylami endi bunisi ham? Yo'q, avtomat, 4-5. 4-5 avtomatidan-a? Gap yo'q. Xullas, hamma yo'g'i bor ekan aka. Abestormiz, konditsioner, motorlari kichkina motordan, lekin temirmetan gaz qo'ymagan ekansizlar. Probeg ham hozir 101 ming do'stlar, 2015 deganmisiz? 2015 do'stlar, 101 ming yiliga do'stlar nisbatan probegi oz ekan. Yaxshi, temirmetan qo'yilmagan. Kraskasi u tomonida bitta nosi bor, qolgan joyi toza. Gap yo'q. Bitta ko'rsatib qo'yamiz do'stlar, mashinamiz 4-chi payisasi bo'lyapti full variantdan. 4 balonlarimiz yangi, diska balon hisoblanadi do'stlar. Aka aytib o'tyapti uka, yana bir qator ko'rsatib olsin ustasiga deyishyapti. Tayyor bor. Avtomat korobka do'stlar, mana sine chixol, polik, hamma yo'g'i joy-joyida ana sizlarga. Avtomatdan so'raganlar, hurmatli yurtdoshlar, hali opalar ham ko'pchilar, ayol kishilar kuzatishar ekan haligiz kanalni. Opalar, mana sizlarga avtomat korobkadan Telegramdan yozasizlar, uka avtomatlardan bo'lsa, arzonroq variantlardan degan opaxonlarga mana sizlarga avtomatdan bo'lyapti navbatdagisi. Bo'lib ham kraskasi bitta kirlovda petnos bor ekan deyapti, lekin shu metani yo'q ekan, xolos qo'yib olasizlar. Metanini. Propan qo'yib olsa ham yaxshi, lekin Sparkga. Ana zapaska balon, kuluch hamma yo'g'i bor. Pollari ham yarqirab yotibdi yiliga nisbatan. Chotki. Rasotiga javob paka buni, adovoylariga, motorlariga. Hamma yo'g'i javob. Mashkirlo sepetnos bor ekan. Tayyor. Buni nima tagidami, kirishgan tagidami? Tushunarlik, tayyorovkalari ham bor. Nech pul deysiz endi aka, naqdiga gapirsangiz birinchi buni.
67 deyapsiz shu. Kamini qilib beryapsiz. Akalar 6700 dollar ishtiriga qo'yishdi, kami bor. Qo'lliq skani bo'lgani, naqd puliga bermaganingiz, so'ragani. Yo'q, endi chiqdi. Hozircha yo'q. Yaxshi. Nasiy savdo varianti banki? Yo'q, bankni berasiz. Bankni berasiz. Qancha pul bor telefon qilsan aka sizga bankni bo'lgan? 4400 puli borga bankga berasiz. Akaonlarim, 4400 puli borga buni sizlarga bank orqali nominglarga nasiya savdo qilib berishyapti. Naqd pulga hali buni bozor so'ramapti. Nomer aytib bering. 94lik 438 1156 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Telegram, WhatsAppingiz bor? Bor. Telefon qilinglar, so'rasangiz hamma yo'g'i bor. Buni chegasi bormi? Sizdanmi? Nechchi yil? 14. Qayerda boshlanasiz bu? Shaharda boshlanasiz. Hozircha shahar oldin shahardagi emas edi. Bir yil oldin olgan. Gap yo'q, hozir shaharda meni virus suvini. Gap yo'q. Bir yildan beri meni yaxshi, toza dehqonchilik. Gap yo'q, do'stlar. Bir yildan beri bilaman mashinani. O, 2-3 yildan beri bilasiz. Bolani o'zim meni bergan, bolani mashinasi. Ishxonada tanishingiz mingan, 1 yil bo'ldi, undan olib o'zingiz minyapsiz. 14 yil. Gap yo'q, do'stlar, mana oppog'idan so'raganlarga uka dehqonlardan ko'rsating, minib yurgan mashinasi bo'lsa iloji boricha, u yoq bu yog'ini ko'rgan, tushungan mashinasi bo'lsa, pulini kelishib olamiz degan akaxonlarga. 2014 oppoq svetda Toshkent motor bo'ladi bu. Qancha yurdingiz endi boy aka bunda? 360 aka. 360 ming. 360 ming yurishib turishi mana. E, Koreyski bu. Koreyski. 2014 Koreyski. Avtomatidan. Ha, shunaqa siz tushunali bo'la. Xo'p, mana hamma yo'g'i bor demoqchi edim, faqat abez yo'q ekan mashinaga. Abez qani unda aka? Pastda turan bularda abez, u yoqda. Ushi yerda to'rtta balon ham. Gap yo'q. Do'stlar, mana konditsionerlari bor. Abez unda bu yoqda gaz turar ekanda, ha? Gap yo'q. Kansel ishlaydi, abez ishlaydi do'stlar. Akkumulyatorlarimiz jaz. U tagida akalar mashina abez ekan. Diska balon mashinamiz. Ko'rsatib ham qo'yay. Motor hadovoylarga javob berishyapti. Ana do'stlar, diska balon abezlari, balonlarimiz ham yangi holatda. Kraskasini aytmadingiz aka buni? 30% kraskasi bor. Gap yo'q. Tayyorlovkadan qilib qo'yishgan ekan. Shunkalari yo'q lekin. Endi eshiklarga sep kerakansa aka, bilinib turibdi. Sal nima ham bo'lib qopti? Ijirab ham qopti. Ana polni lyuks salonlari, avtomat korobka 2014 do'stlar, koreyski motorda. Sidinamiz chi qo'li, poliga bor, joy-joyida. Linon ham qilinmagan. 300 qancha yurgandi? 360. 360 ming bosib o'tgan masofasi bor edi. Monitorlarni ham yaxshisidan qo'yib qo'yishdi-san, lekin yoriq ketib qolgan ekan. Shunarli. Atoy motor korobkasiga javob kedyapti egasi. Ana salonlari. Yaxshi, nech pul deymiz endi, shep buni? 5.5 deymiz. Oxiri 5 ga berib yuboraman. Ishtirib 5 ga. Ha, 12 ga tafsir etib yuboraman. Gap yo'q. Nimadan olyapsiz zavoddan? 50-60% berib, ha? 30% tushib qoldi. Gap yo'q, akalar. Pollari ham yaxshi holatda, temir metan gazlari bor, ikkita kolonkasi ham joy-joyida. Ishlaydi aka kolonkalar ham? Ishlaydi. Naqd puli borga 5 mingdan o't berasizmi? Ishtir puli bor kelsa aka. Beraman. O'tamiz. Gap yo'q. O'zim nomimda qarzaligi naqa narsalari yo'q aka. Gap yo'q, dehqon ham mard dehqon ekanasa aka. Akalar, mana mard dehqonlardan uka bo'lishi 5 ming degan. Aka, naqd puli bor, 5 mingdan ham ozroq puli bor kelsa, berasizmi, o't berasizmi sunnatga ketsam. Uka kelsin, srochno pul topshiryapman zavodga, 12 solishim kerak deyapti do'stlar. 5 mingdan ham kamana qilib beryapti do'stlar. Bozorga baqir bormayapman, sababi do'stlar, yugurib bittasi kelib, dagovor qilib yuborish mumkin. Iloji boricha sizlarga eshitalik qilib gapiryapman. Dehqonni mashinasi dehqonda qolsin, ko'rib telefonlashib kelaverasizlar. Nasiya bermasangiz kerak endi. Faqat ishtiraga. Do'stlar, endi akamizga so'rashna pul kerak. Variantga ham, bankga ham savdosi yo'q. Nomerni ayting endi, bratim. 91 91lik. 488 1712 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Telegram, WhatsAppingiz bor? Telegram, WhatsApplari bor. WhatsApp boshqa nomer debdi. Telegram bormi, o'zingizga nomeringizga javob berasin. Telegram borini ayting. 93 93lik. 440 17 12 telefon raqamlariga telefon qilasizlar. Uka, avtomat korobka bo'lsin, ayolimga, qizimga olib beraman yoki o'zim olib minishni o'rganyapman, minaman, faqat pul yengiroq bo'lsin degan akalarga, akaxonlar, mana akamiz dehqonchilik mard dehqonlardan ekan, 5 mingdan kamini qilib berasizmi aka desam, pulini naqdga uka kamini qilib beramiz deyishyapti. Bosaverasizlar jigarlar. Aka, Damas ketmadimi bu? Sotilmadimi? Sotiladimi? Yil necha ekan? 20. Narxichi? 7 ming kamini. 7 kamini qilib beryapsizlar, to'g'ri. Nomer aytmaysizmi? 864. Necha yil? Ha. 91 91lik 618 9300 toza damasmi bu? Akalar, 20 toza damasi 7000 kamini qilib beramiz deyishyapti. Gap yo'q, charchamang aka. Bu ham bitta sizlarga ma'lumotda Spartlo qatorida bo'lsa, mana bozorga endi kelyapti-ku, bu tomondan kelib 7000 kamini qilib beryapti. Toza damas 20-yil. Probegi ham oz bo'lsa kerak, holati yaxshi emas shuna.
Egasi yo'qmi-kan buni? Egasi yo'q. Sotilmadimi? Sotilmagan. Xo'p, buni ham egasi yo'q ekan, afsuski, akalar yo'q. Ko'plari mana bola hali kelishmaganmi yo'q. Bu yerda ham yo'q egasi. Shep sizdanmi? Qidirib yuribman-da sizlar. Assalomu alaykum. Qaysi biri arzon, aka arzondan boshlayman. Yo'qsa 5 mingdan kamroq. Yeg gap yo'q. Yillari nechchi? 11, 13. Akalar, 11, 2013, ekalasi ham stalnoy, 5000 dollardan uka naqd pulga kamini qilib beramiz deyapti. Dollardan pul borga narsaga beraman. Gap yo, joni sog' bo'lsin. Aka qo'l tashab qo'ying. Shunaqa sizga o'xshagan odamlar qidirib yurdim o'zi. O'zaro kelishuvga, bank emas. Do'stlar mana. O'zaro kelishuv variantga nasiya savdoga jigarjonlar 2000 dollardan puli borga necha oyga deb endi boyaga buni? 10 oygacha. 1 yilgacha, 12 oygacha. Gap do'stlar, 12 oygacha nasiya savdosi bor ekan akalar. 2013, 2011, ha? Kelaskalarni aytib qo'yamizmi? 1-2 ta detallar bor. 3-ta, 2-ta joydan detallar kraskasi bor. Probegimiz qancha o'rnishdi? 280 mingcha probegi bor ekan. Bitta ko'rsatib berib qo'yaman, mana shu mashinani do'stlar sizlar uchun. Balonlarimiz yangi holatda ekan. Tayyorlovkalari yo'q lekin. Shunkalar qilishmagan. Voy, bozorcha sekinroq yurishsa-da. Sine chixol, polik, linonim qilib qo'yishgan ekan. Hamma yo'g'i joy-joyda ekan. Ko'rib ko'rasizlar. Aka javob ham mashinalar yurishtirishlariga? Hadovoy motori jo'mo. Javob ana aka. Hadovoy motorlariga jo'mo. Ko'rmaganmiz endi. Lavziga ishon, arzon mashina. Gap yo'q. 5000 kam bor, nasiga 2000 pul borga savdoga berishadi 1 yilgacha. Bunisi 2011 do'stlar. 900 kam bor. Ho, tayyorlovkalari ham bor. Akalar ana 5000 dan 4900 ga tushdik do'stlar. Kamini qilib berishyapti. Naqd puli borga yana ham arzon. 4 teshigi shunga kelgan-a buni? Gap yo'q. Probegini bilmaysizmi? Probegini bilmaysizmi buni? Akalar probegini bilishmaydi. Barakasini akamiz bugun qo'yardi. Ke probegini to'g'ri bilmayman deyapti. Bu 2011. 284 ming. 284 ming bosib o'tgan ekan. Linonim pul kishidan chiqib, hamma yo'q joy-joyda. Aka o'g'illar, naqdiga 4900 kamini qilib berishyapti. Mexanika 2011. Koreyskiy bu kichkina motori? Koreyskiy kichkina motori. Narigisi Toshkent motori. Aka o'g'illarim, buni ham 2000 puli borga nasiya savdoga o'zaro kelishuvga savdo qilib yuborishyapti 1 yilgacha. Akalar mana ikkita bor, xohlagan talab ketaverasizlar, tarosallagani tarsilatib chertib ko'rib talab ketaverasizlar. Ana sizlarga. Aka nomerlar ayting, ishlaydigan nomerlar. 33 li. 098 098 0202 0202. Telegram, WhatsAppingiz bormi? WhatsApp yo'q, Telegram. Telegram bor. Nima bo'yicha telefon qilishyapsiz, ha? Ismingiz nima aka? Azizbek. Akalar mana Azizbek ham ikkita mashinasini qo'yib qo'ydim. Necha shaharning mashinalari bular? Asakani mashinalari. Gap yoki savdoingiz bersa. Akalar mana Asakali akamiz ikkita mashinasini qo'shib qo'ydim. Ikkala mashina ham Asakadan keldi. 2000 puli borga do'stlar, bunisi ham 2000 puli borga, unisi ham tanlab ketishga do'stlar, nasiya savdosi bor. 1 yilgacha jigarjonlar 12 oyga. Gap yo'q, davom etamiz. Avtomatdan bor ekan, egasi bormi-kin avtomat? Ichida egasi yo'q. Qulayaptimi egasi? Yo'q, ichida afsuski avtomat korobka. Assalomu alaykum. Sizlardan aka mashina? Charchamayapsizlarmi? Sizlardan mashinaki? Nargischi. Egasi yo'q. Gap yo'q, do'stlar. Egalari yo'q. Endi o'zlaridan bo'lsa ham qo'shtirgilar kelmadimi? Sizda nasi bor aka mashina? Assalomu alaykum. Qo'yib ketavering YouTube buni ma'lumotini. Nechchi yili? 15. Qayerda mashinasi? Xo'jaoboddan keldingiz. Gap yo'q, do'stlar. 2015 Xo'jaoboddan kelibdi. Akamiz mashinalari stalnoy. Mini birga mashinasizmi bu? Gap yo'q, dehqonchilik bo'liman. Kraskasi bormi-kan buni? Necha foiz deb qo'yamiz? 30 foiz kraskasi bor. 4 ta balonlari yangi ekan do'stlar. Stalnoy svetda. Ana kelash. Toshkent motor, abestormiz, kondenser hamma yo'g'i bor. Akkumulyatorlarimiz, energy, tepribetan gazlari ham bor. Hamma yo'q ishlaydi, amaki. Hamma yo'q ishlaydi. Probegimiz qancha? 170 ming. 170 ming bosib o'tgan masofasi bor do'stlar. Ko'rib ko'rasizlar. Xo'jaobodda mashinasini. Shunkalari yo'q endi. Salonlarimiz 170 ming probeg, sine chixol, linonim polik hamma yo'q joy-joyida. Hadovoy motorlariga ham javob berdim amaki. Mini birga mashinangiz bilsangiz kerak. Javob. Joni hisobisi mana. Kelar javob deyishyapti, ko'rasizlar. Dehqondan ol, dehqondan ol deyapsiz, mana bugun faqat sizlarga dehqondan bosyapmiz. Temir metani ham bor edi buni. Temir metallarigacha bor. Gen berasin, bermaysin? Gen nomiga.
Tayyorni siqib berasiz. Gap yo'q akalar. Ana temirmetan gazlari, taglari, zapaska bo'lin kuluch hamma yo'g'i joy-joyda. Akalar, hozir 5 million so'm bo'lyapti atrofida mashina nomerlarga olib o'tib olish. 1 million so'mga amakimiz do'stlar 3 yilgacha nomerlarga gen, ya'ni prostoy davrni silam endi o'sha narsa. Prostoy davrni so'slar qilib beradi, minib yurasizlar. Gap yo'q. Qancha qo'yapsiz endi bozorga? Shey buni. Assalomu alaykum. Amak, chachan, sizlarga maqbul. Gap yo'q, joni sog' bo'lsin. Narxini qancha qo'yyapsiz endi amaki buni? 7000 deyapsiz. 7000 deyapsiz. Qo'lni qisqana bo'ldim bugun, sir bo'lmasa. Qancha qildi? 60. 60 2 qildi bermaysiz. Nasiya savdoschi. Naqqiga. Vali bank qo'laman desa-chi o'zi. Bo'laveradi, kelishaveramiz yo'g'iga. Gap yo'q do'stlar. Naqqa beraman deyapti egas amakimiz. Agar o'zingizlarda xohish bo'lib bank qo'laman aka desanglar, amakim ruxsat beryapti do'stlar mana sizlarga. Dehqondan ko'rib ko'rasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying endi. 90-chilik. 289 6970 2 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchaymiz, savdoz bersin. Buni egasi kelib qopchagiliga disga balondi. Egasi keldimi buni? Keldi-yu ketdi. Yo'q. Mashina, aka sizdami bu mashina? Bo'ldi, gapiravering. Siz ha, o'yish ko'rsatmasdan. Itak maqsad ham shu. Aka siz olmayman. Mashina sizdan. Qayerda mashinasiz? Baliqchi. Baliqchining mashinasi. Dehqonchilik. Mening yurgan mashinangiz. Gapi shuncha qochyapsiz-ku kameradan, olmamadimi? Do'stlar, mana dehqonlardan mashina bo'lyapti. Baliqchidan kelishdi. Yili nechchi buni? 2019-20 do'stlar. Yangisidan so'raganlarga. Kelasikasi ham toza-dur. Toza mashina do'stlar. Keyin hamma yo'g'i bordan ana sizlarga. Paysas 3 mi? 2. 2. Abes turmiz, konditsioner, temirbeton gazi, Toshkent motor, hamma qidiradigan katta motordan. O'zimiz chiqmadimi? Yo'q, aka mashinangiz chiqdi. Gap yo'q. Chiqqan bo'lsangiz, bijir-bijirdan qo'yib qo'yaman aka 100 ga. Gap yo'q. Toshkent motordan akkumulyatorlarimiz jaz holati yaxshi ekan. Ko'rib ko'rasizlar. Qancha yurdi endi aka bunga? 136 ming probegimiz bor ekan mashinadan. Tayyorlovkalari joy-joyida. Diska balonlari holati yangi. Endi balon sal kelib qolyapti ekan. Orqa ham sal yaxshiroq shegilsam, orqa ham o'rtacha holatda. Qancha yurgandi? 146 mingmi? 136 ming probegi bor. Salonlari holati yaxshi. Deflektorlar qo'yib qo'yishgan, poliklar bor, lekin qilmagan signal sixollari yo'q. Aka motorlari, hadovoylar yaxshi ekan buni? Hamma joyida. Hamma joyida. Nech pul deysiz bozorga qo'yilgan narx aka? 77 yaqinroq aytaman aka. Akalar 7700 dollarga kamini qilib beramiz, naqd puli borga deyishyapti. Toza sifat so'raganlarga mana. Temirmetan gazlari, taglari zapaska bo'lgan kuluch hamma yo'g'i bor. Qancha qilyapti aka so'ramasa, naqdiga bermaganingiz? 77 ga beraman. O'zlari nomlarda. 7200 qildi bermadingiz. Do'stlar, naqd pulga ishtiriga 7200 qilishdi akamiz mana shuni sotmabdi. 19-20 deganmidingiz? 19-20 toza mashina, paysas 2, hamma yo'g'i bor edi. To'rttakalar diska balon, joy-joyida holati, o'rtacha holatda balonlar. Yaxshi, nasiyachi, variant bank ishtiriga faqat. Bank qolaman desa uni olasizmi? Faqat ishtiriga, gap yo'q. Nomerni aytib qo'ying aka. 90-chilik. 787 1100 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Agar ma'lumotlarni mana shu avtomashinaga oldik, ko'rib qo'yaverasizlar. Dehqondan bo'ldi. Yaxshi, savdoz bersin endi aka. Bitta zo'dan ko'rsatib qo'yaman mashinangizni. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar, akalarim o'zimi, jigarjonlar. Mana shu yerda ukalar efirni yakunlayapti. Ukalar Muhammad Ali bo'ldi, Ali Uskanlar meni. Katta bozordan, Anjon mashina bozordan Spark narxnomalarini qo'limdan kelgan chegaralaridan narxnomalar bilib berdim. Sog' bo'lasizlar do'stlar. Evet, bular sotilmadim bu. Endi yaxshi, akalar xayrlashib qolyapman. Like, podpiska bosish mutlaqo tekin. Sizlardan paddisha hisobida kutib qolaman jigarjonlar. Sizlardan like bosib qo'yish, obuna qo'yish do'stlar. Ukalar Muhammad Alidan zo'r qilib akalar abzorlar qilib bersin. 300 ming obunachi qarab yetyapmiz albatta sizlarni qo'llab-quvvatlashlar ostida. Sog' bo'lasizlar. Tomoqlarni ozgina ho'llaymiz, dam olamiz, kelgan joyimizdan darsni davom etamiz. Hali akalar sparklar juda ham ko'p. Endi men eng pastal dehqon qolib turadigan joydan oldim. Ichkariga kiramiz yana do'stlar. Sog' bo'lasizlar.